masalan biz o'ylaymizda Qatag'onda qo'lga oladi, chorniy voronok mashinasi bilan boradi, olib borib, demak 4-chi oktyabr kuni otib tashlaydi. Yo'q, unday bo'lgani yo'q. Faqat dedi, biz Turkiston o'z maqsadimizga erishishimiz uchun demak o'zaro ichki nizolarga barham berishimiz kerak. Gazetalarning e'tibor qaratgan narsasi ma'rifni keng targ'ib qilish. Davlat matbuoti ochiq bo'lgan. Turli xil chaqiruvlar oqibatida gazeta yopildi. Uzoq muddat davomida olingan bilimlar ham demak unutib yuborilishi bo'lib keldi. Jadid maktablari yagona bir najot yo'li edi. Turkiston muxtoriyati tariximizda bor yo'g'i 72 kun yashadi. Cho'lponlar umrining oxirigacha o'sha soatlarda sog'inib yashadi. Ya'ni ular bir kun ham sotilgan emas. O'ziga ham, iymoniga ham, vijdoniga ham. Munavvar Qora Abdurashidxonov, Abdulla Avloniy, Mahmudxo'ja Behbudiy, Ismoil Obidiy, Abdulla Qodiriy, Cho'lpon. O'zbek millatining ma'rifatga yuz tutishi uchun jon tikib harakat qilgan bu ziyolilar ro'yxatini uzoq davom ettirish mumkin. Jadidlar ta'lim, madaniyat, ma'orifni tubdan isloh etishga harakat qilishdi. Shu bilan birga o'zbek milliy matbuotining dunyoga kelishi ham jadidlarning sa'y-harakatlari bilan bog'liq. Jadid gazetasining demak ilk otaxoni birinchisi bugungi kunda biz o'zbek matbuotining tug'ilgan kuni sifatida nishonlaydigan 1906-yilda 27-iyundan boshlab chop etilgan Taraqqiy gazetasi hisoblanadi. Taraqqiy bu tatar ma'rifatparvari Ismoil Obidiy tomonidan muharrirligi ostida demak bosilgan. Bu gazetani demak eng mashhur qilgan o'sha birinchi sonida Toshkent 14-iyun maqolasi bor. Bunda o'sha muharrir gazetaning maqsadi va o'sha matlabi haqida o'sha gazetxonlarga tushuntirish beradi. Ya'ni faqat dedi, biz Turkiston o'z maqsadimizga erishishimiz uchun demak o'zaro ichki nizolarga barham berishimiz kerak avvalo. Gazetada to'g'ridan-to'g'ri siyosiy maqolalar berilgan emas, sababi gazeta ochilayotgan paytda muharrir maxsus so'z bergan edi. Ya'ni bu mavzularga aralashmayman. Lekin keyingi sonlarda ayniqsa Fansurulloh Xudoyorxonovning o'sha Xudoyorxonning avlodi maqolasida jamiyat xayriyalar kerak deb nima qiladi va o'sha yoshlarni aynan o'sha yetim bo'lgan yoki bo'lmasa boshqa bir muhtoj, yordamga muhtoj qatlamlarning farzandlarini ham o'qitish imkoniyatiga ega bo'lgan xayriya jamiyatlar tuzish fikrini ilgari suradi. Munavvar Qorining bizning jaholat jahli murakkab. Ya'ni bu maqolada Munavvar Qori o'sha bid'atlar, xurofotlarning xalqimizning taraqqiyoti uchun emas, aksincha tanazzuli uchun xizmat qilayotganligiga ahamiyat qaratadi. Gazetani yana yozari bu Avloniy edi. Avloniy maqolalarida ham Munavvar Qori maqolalari bilan bu gazeta haqiqatdan ham Turkistonning bir milliy gazetasiga aylandi. Lekin gazeta uzoq yashamadi. Tabiiyki 20 songa yetmay demak gazeta yopildi turli xil chaquvlar oqibatida va bu gazeta demak tarixda qoldi. Hatto uni muharriri qamoqqa olindi. Jadid matbuoti millatning ma'nan uyg'onishiga, ziyoli bo'lishiga hissa qo'shayotganini payqagan sho'rolar tuzumi uni jilovlashga, o'z o'quvchilariga ega bo'la boshlagan nashrlarni yoptirishga astoydil harakat boshladi. Gazetalarning ta'sischilari va yozuvchilari esa Qatag'on mashinasining o'ljalariga aylandi. Munavvar Qori demak harakat qilib Xurshid gazetasini 1-dekabrdan boshlab yo'lga qo'yadi. Bu ham 10 son chiqqanini bilamiz. Keyin Abdulla Avloniyning Shuhrat gazetasi va demak 1908-yilga kelib Shuhratning ortgan ozgina puli qolgan edi. Hukumat Ahranka tomonidan yopib tashlangandan keyin o'sha puldan ozgina manfaatlangan holatda yoki yana o'zining o'quvchilari bo'lishi shu gazetchilikni to'xtatib qo'ymaslik uchun Ahmadjon Bektemirov Osiyo degan bir jadid g'oyalarini ilgari suradigan gazetani chiqardi. Bu gazeta ham 5-6 son chiqqan va tarixda qoldi. Afsuski
biz Shuhratni ham, bugun Xurshidni ham bu yerga qo'ya olmaymiz. O'sha respublikamizdagi eng katta kutubxonamizda ham afsuski Osiyoning birorta soni yo'q. Jadid matbuoti o'zining qisqa umriga qaramay, o'z davrida va bugun ham dolzarb bo'lgan ijtimoiy siyosiy masalalarni ko'tarib chiqishda tashabbus ko'rsatgan. Gazetalarning asosiy e'tibor qaratgan narsasi ma'rifni keng targ'ib qilish. Bitta maktab emas, jadid maktabini ochish emas, bu masala bilan hal bo'lmas. 1901-yilda Munavvar qori tomonidan bir dastur ishlab chiqilgan edi. Boisi o'sha paytgacha eski maktablar bor, yoshlarga ilm berilgan. Lekin bu o'qituvchining saviyasi darajasida, o'qituvchining bilimi darajasida o'tiladi. Maxsus dastur va nizom asosida bugun emas. Bir xonada demak ham o'sha abjadchi, ya'ni birinchi harfni o'rganayotgan ham, demak haftiyakchi, turli yoshdagi bolalar bo'lardi. Bu esa ilm berish samaradorligini tushirib yuborardi. Keyinchalik takrorlanmasligi natijasida bu ham uzoq muddat davomida olingan bilimlar ham demak unutib yuborilishiga olib kelmadi. Shuning uchun savodsizlik keyingi paytda kuchayib ketgan edi. Va bu qo'llab-quvvatlanmas edi. Natijada jadid maktablari yagona bir najot yo'li edi. Bu gazetalarning asosan 40%-50% materiallari demak faqat shu ma'rifni targ'ib etishga bag'ishlangan. 1909-yildan 13-yilgacha birorta demak gazetaga ruxsat berilgan emas. Sababi jadidchilikni endi imperiya o'ziga bir raqobatchi sifatida ko'ra boshladi. Va faqat 1913-yilda o'sha Behbudiyning Samarqand gazetasi faoliyatini boshlashi bilan demak yana bir nechta ayniqsa 14-yildagi Sadoi Turkiston ya'ni o'zbeklardan o'sha mahalliy xalqdan yetishib chiqib Saratovda ilm olgan birinchi o'zbek advokati Ubaydulla Xo'jayevning gazetasi va bir yildan oshiq chiqqan va o'sha Peterburgda o'qib Tog'xon o'sha muhandisi o'sha Obid Chatoq deydi. Obidjon Mahmudovning Sadoi Farg'ona gazetalari bir pog'ona yuqoriga olib chiqdi. Ya'ni o'zbek matbuoti. Ya'ni bu gazetalardagi asosiy mavzu albatta ma'rifni targ'ib qilish. Ikkinchi tomoni esa endi o'sha madrasa islohot masalasi. Madrasalarda demak darsliklar bilan ta'minlash, madrasalarda imtihonni demak muntazam amalga oshirib borish va madrasada yangi bir Yevropa ilmlarini joriy etish masalasini ham muhokama qilgan. Jadid matbuoti ochiq bo'lgan. Bir maqola chiqsa, ma'rif haqida ikkinchi bir kishi uni bemalol tanqid qila olgan. Ya'ni u demak o'zini qarashini bemalol aytganki, qanaqa qilib bugungi kunga kelib sizlar nimani kashf qildilaring? Nahotki kecha Navoiylarni, Beruniylarni, Xorazmiylarni yetishtirib bergan madrasa bugun yaroqsiz bo'lib qoldimi? Balkim muammo boshqa tomondadir. Faqat o'sha Yevropa madaniyatining ig'inish hamma muammoni hal etadi degan narsa noto'g'ri degan gaplar bor. Yuristuziya maktablariga qarshi judayam ko'p maqolalar bor. Jadidlarning eng yo'lboshchisi bo'lgan Behbudiy ham bu maktablarni bitirganlar ziyoli tugul hayoli ham bo'la olmaydilar degan gapni aytdi. Yaponiyaga Yevropa madaniyati osha bilan kirib kelgan bo'lsa bizga keti bilan kirib kelyapti. Biz eng Yevropa madaniyatining eng bir bizga to'g'ri kelmaydigan bir erkin tomonlari ko'proq ko'zga tashlanyapti degan gaplar bor. Ya'ni demoqchimanki ancha ochiq bo'lgan. 1917-yil fevral inqilobi Turkiston taraqqiy parvarlarining hayotida yangi bir bosqichga sabab bo'ldi. Bu endi Turkistonda muxtoriyat masalasi ko'tarila boshladi. Dastlab 1906-yildayoq maktablarda boshlang'ich ta'limda har qanday xalqning, mahalliy xalqning bolasi o'zining ona tilida ilm olishi kerak degan g'oyani ular qo'ygandi. 17-yilga kelib esa endi ular juda ko'p harakat qildi, juda ko'p gazetalar chiqardi, juda ko'p maktablar. Endi ular imperiya o'sha siyosatini ochiqchasiga jadid maktablarni yopishga turli xil bahonalar bilan har xil u yo'q bu yo'q degan narsa bilan yopib tashlayvergandan keyin endi taraqqiyparvarlarda shunday tafakkur paydo bo'ldiki, siyosiy mustaqillikni
qo'lga kiritmay turib, siyosiy bir huquqlarni qo'lga kiritmay turib qilayotgan harakatimizda bir samara bo'lishi mumkin emas. Endi ma'rifatchilikdan siyosiy bir harakatga o'tish sodir bo'ladi. 17-yilning noyabriga kelib, Qo'qonda Turkiston muxtoriyati e'lon qilindi. Fitrat tomonidan milliy laylatul qadrimiz deb baholangan bu muxtoriyat Turkiston xalqida nihoyatda katta bir to'lqinni vujudga keltirdi. Siyosiy masalalarda o'zining oldiga qo'ygan gazetalar o'zining ma'lum bir maqsadiga erishdi deyish mumkin. Turkiston muxtoriyati tariximizda bor yo'qi 72 kun yashadi. Lekin shu 72 kunning ichida Turkiston xalqiga shunchalik bir katta bera oldiki, masalan, cho'lponlar umrining oxirigacha o'sha soatlarda sog'inib yashadi. Haqiqatdan istiqlolning hidini hidladi. Cho'lponning bu yerda Teshaboy nomi bilan yozilgan bir maqolasi bor. Agar vatanni o'sha umidsizdan deb maqola. Maqola butun xalqdan umid qiladi. Biz e'lon qildik istiqlolni, endi uni himoya qilish xalqning, demak, sizning vazifangiz. O'sha cho'lponning fitratni o'sha fikriga hamohang tarzda va oxirida shunday yakunlaydiki, qilich keladigan bo'lsa, ona vatan, sen uchun demak birinchi qalqon meni ko'krak bo'lsin. Bu yosh cho'lponning demak nimasini belgilaydi. Hali juda yosh edi cho'lpon bu paytda. Ikkinchi bir voqeani o'sha umidsizlikdan-da umidlar haqida gapiradi. Umidlar haqida gapirib, fuqaho jamiyatining qaroridan umidlanadi. Ya'ni Toshkentda fuqaho jamiyati ayrim bu maqolada aytadiki, fuqaho jamiyati Turkiston muxtoriyatini qo'llab-quvvatlab qaror chiqarganligini va uchinchi bir voqeadan yana ta'sirlanadi. Yoshgina Sanjar degan yigit bir surat chizadi. Suratda Turkiston muxtoriyati bayrog'ini nima qilishgan edi? O'sha bayroq hilpirab turibdi, katta bayroq hilpirab turibdi. O'sha bayroq ostida Turkiston xalqlari baxtli hayot kechiryapti. Va o'sha ularga endi kimdir nuqtamayapti. Ular endi qul emas hech kimga. Ular ozodlik shamolida Turkiston bayrog'i hilpirayotgan suratni chizgan 10 yoshar Sanjarbek Andijondagi yosh yigit. Va o'shani bir davlatman inson juda katta pulga auksion orqali sotib olgan va o'sha olingan pul Sanjarbek tomonidan Turkiston muxtoriyati saqlab qolish uchun nima qilgan sovg'a qilingan. Odamlar masalan o'sha paytda Muhiddin Qori Yoqubov, Hamza Hakimzoda Niyoziy yashasin Turkiston muxtoriyati deb yozib olingan o'zi oldiga yozib olingan nimalar bilan o'sha viviskalar bilan Qo'qon atrofida vodiy xalqi atrofida konsertlar uyushtirgan va bu konsertlardan tushgan pul muttasil Qo'qonga jo'natib turilgan. Xalq ham o'sha konsertda targ'ib qilingan. O'sha keyinchalik O'zbekiston qishloq xo'jaligi komissari bo'lgan Rustam Islomov o'sha jamoada qo'lni chalib, demak odamlarga bir nima qilgan. Va bu holatlar nihoyatda ko'p. Ya'ni hamma butun o'lkadan insonlar bir xursandchilikdan Teshaboy, ya'ni cho'lpon shu voqeliklardan juda katta umidlangan edi. Jadidlarning matbuotda qilgan chiqishlari millatda siyosiy ongning shakllanishida ham muhim rol o'ynadi. Bu esa rus hukumatining jadidlarga qarshi kayfiyatini yanada kuchaytirdi. Lekin afsuski voqea taraqqiyoti demak muttasil o'sha o'sha taraqqiyparvarlarning ziyoniga hal bo'la boshladi. Ya'ni butun dunyoda o'sha erk haqida jar solgan imperiya xalqlariga ozodlikni va'da qilgan qizil imperiya, ya'ni bolsheviklar, demak, turli yo'llar, turli fitnalar orqali Turkiston, hali murg'ak Turkiston muxtoriyatini yo'q qilish qarori oydinlasha boshlaydi. Hech bir qurol topishning ilojini, bir boshqa bir himoya topishning ilojini topolmagan Turkiston muxtoriyati rahbarlari odamlardan qo'shin yig'ishgan. Mingdan ortiq qo'shin bilan o'sha bu El bayrog'i gazetasida uchrashuv voqeasi
tasvirlanadi. Bir insonning bog'ida demak mingdan ortiq hech bir qo'lda qurol yo'q insonlar o'zlarini o'sha Turkiston muxtoriyatining himoyasi uchun jonini tikkanligi haqida ular qichqirib o'sha demak vatan uchun demak shahodatni bo'yniga olganligi haqida bayat berishadi. Turkiston bu voqealar ham insonni demak o'qiyotgan paytda juda nima larzaga soladi. Tabiiyki bu tariximizda bu voqea bu maqolalar tariximiz yozilayotgan paytda istifoda qilinmadi, foydalanilmadi. Natijada ancha sovuq bo'lgan, ancha bir ta'sirsiz bo'lgan, demak, qandaydir bir 72 kun yashagan Turkiston muxtoriyati haqida biz bilamiz. Bugungi kunda ham o'z ahamiyatini yo'qotmagan millat tilining nufuzini oshirish masalasi ham jadidlarning diqqat markazidan chetda qolmadi. Bilim o'chog'ining ahamiyatli tomoni bu yerda imlo to'dasi bo'lgan. Bu imlo to'dasining asosiy vazifasi o'zbek tiliga dunyo taraqqiyotiga biz kirib boradigan bo'lsak, tilimiz nihoyatda birinchidan sof bo'lishi kerak shu millatdan, ikkinchidan o'zlashtirma so'zlarning ko'payib ketishiga yoki azaldan foydalanib kelinayotgan xalqning aksar qismi uchun tushunarsiz bo'lgan madrasa tili arab fors tillaridan kamroq foydalanish sababi uni madrasada o'qimasang, o'sha tillarni bilmasang, o'sha so'zning ma'nosini qayerdan, bu demak murakkablashtiradi. Biz ilmiy tilga ega bo'lishimiz kerak, o'zimizning publitsistikamizga ega bo'lishimiz kerak. Buning uchun imlo ishlanishi kerak. Yangi kirib kelayotgan so'zlarga o'z imkoniyat darajasida o'zbek tilidan va sof, eng qizig'i bu jurnallar, bu gazetalarning birortasida ortiqcha o'zlashtirma so'z yo'q, soxta so'z yo'q. Hattoki demak buni tushundingiz, keyinchalik mana shu Chig'atoy guruhi tomonidan belgilangan odamlar, ularning har qaysi mana Qodiriy lug'ati, G'ozi Yunusning siyosiy lug'ati, Mahmad Hasanning lug'ati, har qaysi demak Otajon Hoshim bu masala bilan juda jiddiy shug'ullangan, Elbekning lug'ati, bu lug'atlar bugungi kunda ham bizga to'g'ri aksarini yo'q qilib tashlangan, lekin bu lug'atlardan istifoda qilish bugungi kunda ham o'zini demak bu muammo ham demak bu ishlar ham ahamiyatini yo'qotgani, bu xazina hali teginilgani yo'q. Masalan biz o'ylaymizda Qatag'onda qo'lga oladi, черный воронок mashinasi bilan boradi, olib borib demak 4 oktyabr kuni otib tashlaydi. Yo'q, unday bo'lgani yo'q. Bolalarni o'ldirish yoki bo'lmasa ko'chada tutib olib o'ldirib tashlash, bir necha ularning masalan 4-5% boyagidek ustidan jinoiy ish ochilib o'ldirilgandir, bo'lmasa aksar qismi turli xil yo'llar bilan o'ldirilgan. Biz o'sha ko'rganlarimiz juda dunyoga mashhurlarni boyagiday qilib o'ldirgan, aksar qismi esa tabiiy tutdan yiqilib ketdi, tomdan qulab ketdi qilib o'ldirib tashlashgan va ayniqsa bu Qatag'on ulamolarga nisbatan dahshatli. Endi sababi jadidchilikning, o'sha jadidchilik qachon intizomga uchradi? 26 yildan boshlab qilinmagan. Endi yana bitta narsani aytish kerak, cho'lponlar 36 yilda ham bo'lsa Zahiriddin Allamlarning o'sha keyingi maqolalarida aytilardi ham uni dastlabki maqolalaridan ba'zi so'zlari farq qilmasa mazmuni bir xil, ya'ni ular bir kun ham sotilgan emas, o'ziga ham, imoniga ham, vijdoniga.